Запчасть bozordan to'g'rilab chiqsalar ham bo'ladi, darvozasini yana запчасть bozori. Toza bozor tarafdagi. Shuni birinchi do'kon, 17 magazinini deshona. Ertaga, xudo xohlasa, plakat yopishtiramiz Hikoyat Optimda. Yozuvdan ko'rib kelaveradilar. Zina yangilik. Buni ko'ring, Instagramda ko'rsatib turgandik, YouTube'ga chiqarolmadik. 25 000 so'mdan yerda katlasanglar. Yerda katlar основном ko'p. Non taxlayveradilar va patnis ustidan qo'yib o'ng'aylig'ini. Yopishib Ham qalin qolmaydi. Yopishmaydi. Razmeri katta, kichik, har xil razmer bo'ladi. Dim kattasini so'rab turverdingizlar, shundan ham yana oz qoldi. Bizlar, bilasizlar, Instagramda bir marta reklama etsak, to'g'risi, tovarlarimiz uchadi, hamma kutib o'tirgan bo'ladi. Yana shundan yana bir xil цвет idan ikki xil цвет i qoldi buning. Asasi 7000 so'm, tarelkalari 15, 12, блюда lari 35, салатница lari 30 mingdan beramiz. Keyin bir набор larimiz ham bor. 480 ming so'm to'rexlar. Choyniklarimiz 20 000 so'mdan, 15 000 so'mdan, 25 000 so'm eng qimmati. Sifati yaxshilar ham bor. Choynik, yashil choynik, trendda yurgan choyniklar hali bo'ladi, trenddan tushmadi. Yana 1,5 litrlik ham bor buni. 1 litrlik ham bor. Keyin yana bu oq choynikning hamma narsasi bor buning. Choyniki, блюдо, kosa, hamma narsalari bor bu yajing ham. 55 000 so'mdan. Choyniklari, kosalari 6000 so'mdan. Ko'p объем da taxlab beramiz. Kundalik ham, столовой ham to'g'ri keladi. Odam uchun zararsiz, shunga moslashgan. Ha, столовой larda qo'ysa, u ham boshlari uchmaydi, ko'payib ketadi. Uchib, chatlab, deklikda sinmaydi. Yangilik chinnilarimiz keldi. 32 ming so'm блюдо si, штучный bular, xohlaganlarcha olaveradilar. Taqchimchalar 22 ming so'm, avanilar 20 ming so'm. Kosalar 9 ming so'mdan. Ular zarlari uchib ketmaydimi? Zari uchmaydi, yo'q. Bular 10 ming so'mdan. Yog'lari getiradigan salfetkalar bor, 15 ming so'mdan. Tapishkalar necha so'mdan? Tapishkalar 50 ming so'mdan qo'yib beramiz. 50 ming so'mdan. Assalomu alaykum. Hikoya 837 kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Hazorasp eski bozordamiz, ya'ni Chinni bozorda. Xo'p, Qazaq bozorida hamma biladi. Yana shu yerda посуда, chinni idish, oshxona anjomlari narx-navlarini aytib o'tamiz bir yandan. Hozir yana, xudo xohlasa, yangi o'zlarimiz ish Hazorasda toza bozordan ham do'kon ochilgan, undan ham videolari qilamiz. Ko'pchilik so'rab turgan obunachilarimiz yana video ko'p qo'ymadingizlar deb kommentariy yozadilar. Xudo xohlasa, yana davom qildiramiz. Bir yandan hozir narx-navlarni aytib tushuntirib o'tamiz. Yana ham ekran ostida telefon nomerlari qo'yamiz. Telefon qilsangizlar, endi shu Hazorasp eski bozoridan ham, yangi bozoridan ham do'konlarimiz bor. Ekran ostida telefon nomer, telefonlashib kelib, оптом shu narx-navlari shu asoslar ham оптом narxda beriladi, xudo xohlasa. Bir yandan tanishtirib o'tamiz. Minura, Assalomu alaykum. alaykum assalom. Qaysidan boshlaymiz? Ne yangiliklar? Yangiliklar ko'p, xudo xohlasa. Aha. Bir yandan aytib boraveramiz bo'lmasam, ha? Aytaveramiz, yana duzdonlarimiz keldi. Ikki donasi 60 ming so'm. Подставка si bilan birga 60 ming so'mdan, цвет lari bor. Keyin ruchka qo'yadigan qoshiqdonlar bor yana. Duzdonlar bor, 60 ming so'mdan, bular 5 ming so'mdan. Keyin tapchkalar bor, баня da kiyadigan. Yog'lari getiradigan salfetkalar bor, 15 ming so'mdan. Tapishkalar necha so'mdan? Tapchkalar 50 ming so'mdan qo'yib beramiz. 50 ming so'm. Ha. Tushunarli. Keyin qoshiq qo'yadiganlar keldi yana, 30 ming so'mdan. Bu xilisi keldi, 20 ming so'mdan. Keyin salfetkalar bor yana, 20 ming so'mdan, aynalari, посуда lar suvlarni yaxshiladi. Xitoyki. Dog' qoldirmaydi. Dog' qoldirmaydi. Keyin 15 ming so'mdan yirtilmaydigan salfetkalar bor yana. Rulon. Одноразовый emas axir bu. Одноразовый emas, Ishi ko'proq. ishlataveradilar, yo'q. Ishlatadi, aha. Keyin gel idishlarimiz keldi yana, dimxo'rsoylari keldi. 40 ming so'mdan qo'ydik bularni, har xil цвет lari bor. Bular plastmas yana, sinmaydi. Shisha o'xshab ko'rinadi, lekin ko'rinishi. O'zi sinmaydi. Har xil цвет lari bor yana, 40 ming so'mdan qo'ydik bular. Keyin konteynerlarimiz keldi yana. Ichi nержавейка, zanglamaydigan original narsa. Холодильник, nera bo'lsam удобный. Qopqoqlari ham mahkam yana. 6 dona qisqichi bor yana ilgin. 100 ming so'mdan bu. 100 mingdan. Tushunarli. Utyugni qo'yib uradi. Ha, keyin? Keyin inamni shisha patnislarimiz bor ina. Ha. Pechkalar ham to'g'ri keladi. Kattasi 90 ming so'm. Bular 40 ming so'm, kichkinasi 30 ming so'm, 3 xil razmeri bor. Xohlasa mana shu naborada bo'lsa ham bo'ladi. Xolasalar naborat oladilar. Mhm. Pechkaga to'g'ri keladi, shunga moslashgan shishasi. Keyin pitsa tovarlarimiz keldi ina. Izini qo'yib pishirib olaveradilar 50 ming so'mdan bu. Yo'q, menga setkasi kerak desa, yana setkasini ham oldirdik 35 ming so'mdan. Hamma yeri bir tekis bo'lib pishadi, xom qoldirmaydi. Keyin choynak podstavkalarimiz bor yana 7 ming so'mdan. Stollarga qo'yadigan yana kovriklarimiz bor, hozir kundalik ham, stolovoy ham hamma yerga to'g'ri keladi 20 ming so'mdan bular. Buni ham har xil Bular ranglari bor. rasvetkalari dim ko'p, 10 ming so'mliklari bor yana. Tumalak varianti, ko'rra varianti har xilisi bor. Yarishtirib beramiz optim bahosida. Tushunarli. Keyin elaklarimiz bor yana 30 ming so'mdan, kattasini 30 dan beraman. Hop, mening konteynerlarim yana do'stlar, vibor ko'p. Xola arzon, xola Tehaklaring ham har xillari kelgan. Tekaklar 25 tanmi? 20, 25, 30 har xilisi bor. Chashka simlar bor yana 80 ming so'mdan. 35liklar ham bor yana. Moshlo yasaladigan konteynerlarimiz ham bor. Bular 40 mingdan 30 minggacha. Xitoy konteynerlar yana 70 ming so'mdan. Suv ichadigan idishlarimiz ham yana sezoni boshlandi. 50 ming so'm, 20 ming so'm. Rasvetkalari ko'p endi, skladda ko'p chiqarib tashlaymiz. Termizlarimiz 30 ming so'mdan, Bular. 65 dan. Keyin emin nelarimiz ham keldi yana, bu yangilik. Karabirch, perpravalari o'rnatib beradi, tenna sapadi yana. Basadan xilisi keldi. Ha, medalab beradi bu. Medalab beradi. Ina bu katta xilisi ham bor, kichkina xil ham bor yana. Bambukli xil ham bor. 30 ming so'm, 40 ming so'm. Keyin simmidan posudalarimizning ham hamma rasvetkasidan bor yana. Lop kasa, choy kasa, bu modeli bor, keyin bisi bor. Narx navlari so'mdan so'mgacha. Kasalar 20 ming so'mdan, lop kasalari 30liki bor, 40liki bor. Sortini qarab qaraveradi. Buni ham har xil rangidan bor. Har xil ranglaridan bor yana. Ko'p ob'yomda taxlab beramiz. Kundalik ham, stolovoy ham to'g'ri keladi. Odam uchun zararsiz, shunga moslashgan. Ha, stolovoylarda qo'ysa, u ham boshlari uchmaydi, ko'payib ketadi. Uchib, chatlab, deklikda sinmaydi. Keyin uqsiz idishlarimiz bor yana 15 ming so'mdan. Endi suv pompalarimiz bor yana, buning ham sezoni endi. Baqlashga qo'yib qo'ysalar, o'zi do'kib bermaydi, bolalar ichib ketaveradi. 15 ming so'm bilan. Gramli stakanlarimiz bor yana. Chiqilib oshxona anjomlaridan hamma narsa bor, xudo xohlasa. Hamma narsalarimiz bor. Masalan, ko'rsangizlar bo'ladi yana. Yon taraflar, bu yon taraflardan Bu yon tarafdan hamma narsalarimiz bor. Chexollar, bani pardalar, fartuklarimiz bor yana, salfetkalari har xilisi bor, kashik vilka, disma, hamma narsalarimiz bor. Keks koliplar keldi yana har xil rasvetkada. 25 tan bo'ladi shunda. Qaytib beramiz ava. Kelishlar yana. Ko'p baholar yozilib turibdi. Optim bahoda beramiz. Tushunarli. Endi sumkalar ham bor yana. Har xil yana sumkalarimiz ham bor. Bu yon tarafda yana osilib turibdi. Bu yon Yana tarafda. Kopakli variantlar ham bor. Bolalar kiyimlarni chamadon xillari bor, yana yuqorida ochib qo'yibmiz. Turadi yana. 3 xil, 4 xil razmeri bor. Tushunarli. Yana bu yon tarafi shu oshxona anjomlari. Xohlagan narsalarni olsangizlar, topsangizlar bo'ladi. Endi bu yon tarafda shu chinni narx-navlari hammaga ko'p hozir qiziq. Shularni bir aytib o'tsak. Yana yangilik chinnilarimiz keldi. 32 ming so'm blюдasi, штучный bular, xohlaganlarcha olaveradilar. Taxtimchalar 22 ming so'm, avanilar 20 ming so'm. Kosalar 9 ming so'mdan. Bular zallar uchib ketmaydimi? Zari uchmaydi, yo'q. Bular 10 ming so'mdan. Yangiliklar. Штук li посуда ular. Sous, saladon idishlari sinmaydigan har xil, har xil rangidan bor. Taxtachalar ham yana bu yon tarafda yana qolib ketgan. Ko'pchilik hozir stolovoylardan ham, uylardan ham ishlatib turibdilar. Shuninglardan ham bor. Yana bu toza variant yana 70 ming so'mdan. Blyudalari keldi yana yog'och. Yana oilaviy o'tirib yesalar ham stolovoyni 350 ming so'm. O'ta dahshat tovar, качество si dim zo'r. Xitoyki yana ishlab chiqarish emas. Xo'p, bu yoq tarafda endi posudalari, narx-navolarni bir yandan aytib ketaveramiz bo'lmasam. Bu kosalarimiz 15 ming so'mdan. Yashillar 7 ming so'mdan. Keyin bular hammasini 6 mingdan beraman ichidagilar. 6 mingdan. Original katta katta kosalar 6 ming so'm bo'ldi ina. Avvalda shular masalan 10 ming so'mdan Avval 10 ming sotilgan. 8,5 ina. 8,5 yozilgan. 6 ming so'mdan beramiz shular. Har xil rasvetkasi bor do'stlar. Bu yerda ina bir 6-7 xil guli bor. Bular 5,5 dan ko'p-ko'pmiz. Har xil gullari bor, toza toza, har hafta toza gullari kelib turibdi. Ina. 5,5 dan shu gullari. Tushunarli. Keyin choyniklar ancha so'mdan ancha so'mgacha shunda. Choyniklarimiz 23 ming so'm. Bular 22 ming so'm, 25 ming so'm, 15 ming so'm, bular 12 ming so'mdan. Xo'p, paxta gullardan gap sizlar. Bu blüdalarimiz ina 8,5 dan. Arkalari najdaklangan, sifatli xillar ina. Biz 7 ming so'm. Mana ham kelishtirib beramiz. Bular ham sifati yaxshi, zari gitqam edi. Taqsimchasi ham ina 7 ming so'm. Keyin Gatirdingizmi? Bular ham ina 8 ming so'm. Salatnisalar ina 10 ming so'mdan. Keyin original lopkasa keldi ina. 10 ming so'mdan beramiz. Korobkaya. Bular 3500 so'mdan. Xo'p, termizlar ancha so'mdan ancha so'mgacha o'tiribdi. Termizlar 42 ming so'm. Bular 65 ming so'mdan emas. 65 dan. Sifatini qarab. Tarelkalarimiz ina arkasi najdaklangan, sifatlisi ham arzoni. 5 ming, 4 ming. Qaytib beramiz baholarini. Keyin ina 2500 so'mlik ham bor, arzoni kerak degan xalq uchun. Bu Salatni chashkalardan salat gap 6 ming o'tiribdi. so'mdan. Ancha so'mdan ancha so'mgacha. Bular 70 ming so'm 6 donasi. 6 dona ish, komplekt durishi. Durishi 70 ming so'm. Korobkasi bilan, ha? Ha, bular 30 ming so'mga tushdi ina. 6 dona bor. 6 donasi 30 ming so'm. Ha. Gap yo'q, ha. Bular 50 ming so'mdan. Bu 50 dan. Bular 25 ming so'mdan. 140 ming so'm. Xo'p. Keyin bular 90 ming so'm ina 3 donasi. Buning xilam bo'yna. Postavkalari bambuk. Keyin bu yerda 120 mingniki bo'yna. Zamzam suv ichmak ham o'ng'ayli. Bisini xurmo solib qo'ysalar. Keyin postavkalari bilan bir yog'i. Postavkalari bilan shu durishi 120 ming so'm. 120 ming. Tushunarli. Bularda Bu tarelkalarimiz 8,5 ming so'm. Bulari 9 ming so'mdan. Avarniylari 17, 4 mush salatnisalari 15 dan, choy kasalari 7,5 dan, lap kasalari 12 dan. Blüdalar 25, bulari 24. Hamma narsasi bor bularning ham to'liq. Termizlarda Termizlar 40 ming so'm, 45 ming so'm kattasi, bular 80 dan, bu 70 dan. Yine bu 40 mingliki, bu 45liki. Tushunarli. Bu fazolarda. Bular ham ina qizil shoylar 8 ming so'm, 9 ming so'm ina. Ikki xil razmeri bor. Yashili kerakliklari yashil ham bor ina 9 ming, 8 ming so'm. Stakanlardan ancha so'mdan so'mgacha o'tiribdi. Stakanlar 15 ming so'mdan 20 ming so'mgacha ina har xilisi bor. O'shalar. Katta katta 20 mingdan beramiz. Tushunarli. Bu подарочный набор lar? Bular 85 ming qo'ydik. Buni 250 ming qo'yibmiz korobkasini. Bu 45 ming so'mi kastrolka shisha. Shishadan bu, ha? Ha. Choyniklar. Choyniklar 70 ming so'm, do'staloqlar 250 ming so'm. Shu 8 dona, 7 7 donasi. donasi, ha. Ishi har xil rangi bor Ha, shunda. har xil ranglari bor. Bu yon taraflarda? Bular завтрак набор lar. Bisi 800 ming so'm. 44 donami shunga 44 idishi predmet, ha? barobar. Ha. Bisi Choyniki, 950 ming so'm. kosasi Ha, hammasi 6 ichida. kishilik bilan hammasi. Bu 1 million ko'p ko'pmiz ina. 1 million. Bular vaqtida 1,5 million shundan 1,5 qimmat million sotilgan, edi, 100 ha? dollar edi. Hozir 1 millionga tushirib qo'yibmiz. Xo'p, bu ko'za? Ko'za 40 ming so'm. Bu choynaklar 100 ming so'm. Bu 70, bu 50. Bu duzdarlarimiz 150 ming so'm. Busi. Bu 250likdan. Yangi go'zkallamizdan. Aha, bu yon tarafda yangiliklar. Keyin yana Madonna kosa keldi yana bizlara. 8000dan beramiz yana obunachilarimiz uchun. Ya. Çistin zavodi narsasi. Hı. Zeri gitmedi. Tep teksin arkaları. Lap kasasi 15 ming so'm yana. Hamma vaqti topiladigan narsa. Tushunarli. Keyin bu komplektin hamma narsasi bor, donali. Kerakcha olaveradilar. Bundan shu olaveradi shunda To'shni xohlasan. olaveradilar. Hı. Hamma narsasi bor bundan to'liq. Bitta so'mdan necha so'mgacha bular ham bir Kasasi 7 ming so'm, tarelkalari 15, 12, bludalari 35, salatnisalari 30 mingdan beramiz. Keyin bir naborlarimiz ham bor. 480 ming so'm 4xlar. Har xil gullari bor yana. 4-5 xil guli bor. 480 ming so'm, 84 dona narsasi bor. Xo'p, bu stakanlardan necha so'mdan gap so'zlar? 35 ming so'm, 100 ming so'm. Bular 70 ming so'm 6 donasi. 70 ming so'm yana originallar butun. Xo'p, bulardan Bu chakka chukka saladlarimiz 110 ming so'mdan qo'ydik. bular 110dan. Ha. Bular 300 ming so'm shu durush komplekti. Pastavka, choynik, Pastavka, choynik, kosalari, chashkasi. Chashkalari bular. Ranglari bor shunday. Ranglari bor ama. Non patnislarimiz 80 ming so'mdan. Pechonnistalarina 45 ming so'm, 50 ming so'm. Keyin bagimalarimiz yana 450 ming so'mdan qalin xilisi. Necha dona bo'ladi unda bagima? 12 dona bo'ladi. 12 dona. Bu qalinroqi, bunda yaxshisi bor 500 ming so'mdan yana. Tushunarli. Keyin choyniklarimiz yana 22 ming so'm, 20 ming so'm, bular 60 ming so'm, 55 ming, 60 ming. Hammasini 40 mingdan beraman. Bular 40 dan. 50lik bular yana 40 ming so'mdan beraman. Xo'p, bu bagimamiz Bu ham shu 450likdan. Aryan chetdagi keldi. Bu 1,5 million. 1,5 million. Teylar ham quyma qiladi xo'p, hamma yer shishali. Quyma bo'ladi. Keyin endi salatnistalarimiz bor, yana har xil gullari dim ko'p. 17 ming so'mdan bular. Pechatli original xilisi. Kichkinasi 15 ming so'm yana. Чистый Xitoy o'zi bu ishlab chiqarish emas. Tarelkalar 15 ming so'm, 17 ming so'm. Bludalarni yana 25 mingdan beramiz. Xo'p, bu chetdagisi Bu 1 million nabor, 66 dona 4 choynikli. Nerga? Xitoyki. Bular ham uch ketmaydi, 40 O'chmaydi, 40 ham bo'ladi axir. Ha, ishlataveradilar. Yo'q, siqib ishlatadigan narsa. Tushunarli. Chashkalardan ham bor har xilisidan, non sakkodan, setkalardan ham har xilisidan bor yana ko'rib turalarsizlar. Bu yon tarafda yana. Tovoqlarimizdan yana har xil gullari bor. 30 mingdan 40 minggacha. Razmerlari narsa hammasidan bor, har xilisidan. Hammasidan bor, har xil svetlaridan bor. Necha so'mdan necha so'mgacha bular? 30 mingdan 40 minggacha bu. 30 mingdan 40 Eng minggacha. kattasi 40 ming so'm. Kattaligini ko'rsangiz bo'ladi. Bu ina chuqurlari, bu 35 ming so'm ina kattalari. Bu ina bu kichkinasini 30 mingga aytib beraman ina 2 xil guli qoldi buni. Tushunarli. Bular? Keyin non taxlidan dasturxonlarimiz ina yangilik. Buni ko'rib Instagramda ko'rsatib turdik, YouTube'ga chiqarolmadik. 25 ming so'mdan 7 katlisi ina. 7 katlar asosan non ko'p Non taxlayveradilar va patnis ustidan qo'yib o'ng'aylig'ini. Yopishib qalin qolmaydi. yopishmaydi. Necha so'mdan bular? 25 mingdan qo'yib beramiz. 25 mingdan shu bir dona komplekt, 7 dona non sig'adi. Qalin tovardan netilgan, ina tiktirilgan. Yangilik do'stlar. Zo'r patnoslar. Emas. Patnoslar qo'yib ina. Patnoslar ham katta bu ina. Katta nonlar ham to'g'ri keladi. Mana shu eng katta patnoslarimiz shundan ham katta etilgan. Patnoslarda narx-navlari necha so'm endi? Bu patnoslarimiz bu 30 ming so'm, bu 40 ming so'm. Busi 15 ming so'm ina. Bu 30 ming so'm, bu 65 ming so'm. Tushunarli. Bu servizlarimiz yana 110 ming so'm. 110 choynak kosalar bilan. Tushunarli. Yana do'stlar, bu yerda hozir aytilgan baholardan yana optim oladi olsangizlar, masalan, to'y aytacak, endi to'y sezon. Hammasini shudan komplekt etib olaman desangizlar, yana ham ustida kelishtirib beradilar. Kosa, choynik, hamma narsadan bor. Shu to'yga kerak narsa, sarpoga kerak narsalar hammasi bor. Manzilimiz shu Hazorasov, Kazak bozorida. Eski bozordan ham, yangi bozordan ham do'kon bor. Endi hozir videoni davomida toza bozordagi do'kon ham adresi, manzilini aytib tushuntirib o'tamiz. Yana ham ekran ostida telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon urib, so'rab, adreslari tushunib kelasangizlar bo'ladi. Bilasizlar, shu Hazorasovda optimum sotiladi hamma narsa, optimum bozor. Shu ham optimum narxda штучный asoslar bo'ladi bemalol. Ekran ostida telefon nomeri. Do'stlar, sizlarga toza bozori manzilini tushuntirib o'tadigan bo'lsam. Qaranglar, yana toza do'kon, посуда do'kon. Bu o'sha optim hamma narsasi. Bu yon tarafimiz Bag'astenkidan girib kelaverasizlar, G'oli bozoriga yetmasdan yana G'oli bozori bu yon tarafda. Bu yon tarafi yana toza bozorga giradigan главный eshik. Yana 17-do'kon. Yonboshlarimiz endi zapchast do'kon. Zapchast do'koni yonboshi, посуда lar hammasidan bor. Bir yandan aytib tushuntirib o'tamiz. Assalomu alaykum, Hikmat opa. Assalomu alaykum YouTube kanalimdagilar. Kanal bo'lmasam yangiliklari Xudo bir xohlasa obuna yangi magazinimiz hozir adres tushuntirgandir. 17 magazin yana zapchast bozor tarafdagi. Bu yer ham kelaverasizlar, bu yerda ham shu Aryandagi eski bozordagi hamma narsalarimiz bor. Shisha choynik deysizmi, yana hamma razmeri bor. 20, 19, 18, 3 xil razmerlari bor yana. Shisha choyniklarning. Yana bu chashkalar 6 dona chashka turadi korobkada 30 ming so'm. Komplekt ashi. Komplekt 6 donasi. Bu отдельный bu. Поставка si отдельно. Поставка si отдельный. Yana limon choyniklarimiz. Bulardan ham bor 60 ming so'm. Keyin Martinining yaxshisi qimmatlarini so'rab turgadingizlar. Yana bulardan bu yana o'tirdik. Arka bozor to'rroq deb qiynalib turibdilar. Shuning uchun bu yana o'tib oldik. Bir magazinimiz bu yoqda. Beri Hikmat opa zo'r joyi eshadani mashinalarni kelib qo'yib ishlatib yana yuklab ketaveradi ekan, to'g'ri? Problema emas. Osongina giradilar shu yerdan. Bemalol hamma narsa bor. Podvallarimizni to'ldirib turibmiz, sklad etib, shu yerdan yuklab ketaveradilar. Keyin simlarimizning 4lisi, 3lisi hammasidan bor. Siming assortiyanosidan ham bor bu yerda ko'pmiz hali. Aytganmiz uni beri. 4lisini 65, 3lisini 55 ming so'm beramiz. Keyin yana bantik tarelkalarimiz 23 mingdan, 12 mingdan ananaslar. Yana kosacha choy tashaklardim, yaxshi o'tadi bular. 9 ming so'mdan. Uchli choy tashaklarimiz sorisi 22, oqi 15, 13 ming so'm. Keyin yana bulardan ham bor yana chaqqa chuqqa solib qo'ygan shishali. 15 ming so'mdan dim zo'r narsalar, yana uchlisi ham bor. Mina tarelka deyiladi bular. Keyin qashiq qo'yadiganlarimiz 15 ming so'm, 35 ming so'm yana. Har xilisi bor ranglari. Sorilar ham bor. Paxta gulli choyniklarimiz 20 ming so'mdan, 15 ming so'mdan, 25 ming so'm eng qimmati. Sifati yaxshilar ham bor. Choynik, yashil choynik trendda yurgan choyniklar hali bular trenddan tushmadi. Yana 1,5 litrlik ham bor mana. 1 litrlik ham bor. Keyin yana bu oq choynikning hamma narsasi bor buning. Choyniki, blюdo, kosa hamma narsalari bor bu yajing 55 ming so'mdan. Choyniklari, kosalari 6 ming so'mdan. Blюdo, tarelka hamma narsalari bor buning ham. Keyin yana bu atirgulli vajlarimiz ham kelgan, beram ikkala qo'yibmiz. Klientlar sotishni oladigan bo'lsalar, bular ham kelishib beramiz. Kelaverasizlar shu yerga 8 ming so'm. Kelishib beriladi yana 6lik tarelkasi, 7lik razmer tarelkalari 9 ming so'm, 9,5 ming so'm, blюdalari 24 ming so'm. Optim narxida agar sotishni olamiz desalar, hammasidan qaytib beramiz, kelishib beriladi. Narxlari tushib beriladi. Lopkasalari yana 10 ming so'mdan. Keyin paxta gullining vajlari ham yana qimmat tarelkalari 9 ming so'm. Yana original zavod vajlari 15 ming so'm. Avalnisi. Xleb мясной 13 ming so'm. Yana xo'shroy salatlar kelgan, dim ko'p so'rab turibdilar shu vajlarini. 10 ming so'mdan kelishtirib beramiz. Narxlarni qaytib beramiz. Pechatli yine sifati yaxshi korobkada taqsimcha blyudalari bor shu narsaning. Hamma vaji boyina. Oltilik, yettilik tarelkasi. Oltilik tarelkasi. Mana овальный si. Bular vajlari uchmaydi axir zarlari. Yo'q, zarlari uchmaydi. Bular hammasini kelishib, qaytib beramiz. Yana sifatlari dim yaxshi bular. Qimmat emas. 4000 so'm oltilik tarelkasi. Yana 5000 so'm yettilik tarelkasi. Taqsimchalari 8000 so'm. Yana блюда lari bor, dim chiroyli. Sifati yaxshi qo'llangiz, bu kirmidoni bu. Sifati yaxshisi. Busi 8000 so'm. Yana choy kosalar, original choy kosalar ham bor, dim sifati yaxshi. 7000 so'm. Shuning arzon varianti yana блюда si ham bor. 6500 so'mdan. Bular salgina yana qiradigan, qo'lini kesadigan vajlari bo'ladi. Bu najdaklangan sifati yaxshisi yana ikkisidan ham bor. Xohlaganlar Xohlasa qaysi arzonni, to'g'ri kelsa, xohlasa ha, sifatlisi, olaveradilar. ha. Sifatini qarab. Keyin inimin yana endi xudo xohlasa chakida nelar solib yemakka, salatlar solib yemakka dim zo'r vajlarimiz bor. Bular avvaldan ham kelib turadi. Bu magazinimizdan bor. 20 000 so'm, 15 000 so'm kichkina katta размер lari bor. Yana shu yashil choy kosamiz trendda yurgan. Choyniklarini ko'rsatdim hozir. Hamma narsasi bor buning ham. Ha, komplekt Tarelkasi, atama desam блюда si bor. Hamma vaji bor. Yashilin ham. Keyin yana bu kosalarimiz ham yana arzon narxda qo'yib qo'yibmiz. Shular 8000, 9000 sotilgan. Hozir 6000 so'm qo'yib qo'yibmiz. Hammasi xolani. Ha, xohlaganini 6000 so'mdan yana ranglari bor. Qaymoq цвет, розовый, салатовый hamma цвет i bor. Yana bular ham yana adres ismi, bir shukuli ismi hammasidan bor. Hammasi 6000 so'm. Keyin yana bu lopkasalarimiz Xitoy lopkasalari 10 000 so'mdan qo'ydik bularni. 15 000 so'm sotilgan bu vajlar. Hozir скидка ga 10 000 so'mdan qo'ydik. Yana bu Lolaning chiziqli vajlariga Instagramdan chiqarib turibman bu yangiliklari. YouTube kanaldagilar ham ko'p so'rab turibdilar. Shuning uchun bular ham yana qayta tushuntiraman. Bu narsa yangi keldi. Qimmat emas, 13 000 so'm lopkasasi. Choy kosalari yana 7000 so'm. Ha, sifatli bo'ladi axir Sifati bular lekin yana boshqacha Lola firma, shu firmaning vajlari, lekin soriga ne qo'yilgan, chiziq qo'yilgan, lenta qo'yilgan. Keyin uning ebida oddiysi ham bor, yana avvalgi olib yurgan Lola firmalaringiz o'zidan ham bor. Yana bularda lekin yaltiroq chiziq qo'yilgan. Tarelka, choynak, hamma narsasi, блюда si, iniminning xo'shroy салатница lar, yana vanna salatlari bor. Dim zo'r turadi, chiroyli bo'lib turadi. Hozirgi vaqtda ko'p gabarit salatlar solganlaringizda yana shular dim zo'r, chiroyli chiqib turadi. Ustar ustida qo'ysangiz dim xo'shroy bo'lib turadi. Yana yaltirovuqing hozir ko'rsatgan choynakining блюда, tarelka, lopkosa hamma vajlari bor yana. Qimmat emas bu narsa. Kelsangizlar yana baholari normal aytib beraman. Tushunarli. Shunda yana do'stlar bu yerda emin narsalar ham tashkillashtirganlar. Ha, bu vajlarimiz ham bor, коврик lar, коврик larimiz yana har xil Shular ham bir расцветка lari bor. ko'rsatib beraylik obunachilarga. Yana har xil расцветка lari bor buning. Gazonlarimiz ham bor, yana eshik og'zini to'shamaklaringizda gazonlar ham bor. Bular bahosi so'mdan so'm endi, Hikmat opa? Yana bular 120 000 so'm, 1,5 metrliki 120 000 so'm. Yana bular yana 70 000 so'mdan. Размер ina qarab. Keyin dim katta размер larimiz ham bor. Yana inuminli цвет lar ham bor. Размер i katta, kichik har xil размер bo'ladi. Dim kattasini so'rab turib edingizlar, shundan ham yana oz qoldi. Bizlar bilasizlar, Instagramda bir marta reklama etsak, to'g'risi tovarlarimiz uchadi, hamma kutib o'tirgan bo'ladi. Yana shundan yana bir xil цвет idan ikki xil цвет i qoldi buning. Yana katta ikkiga biru necha bo'ladi bu? Biru yigirmami? Biru qirqlik bu. Katta ekan rasmiy. Uni hammasidan zo'r tarafi suv puv o'tirmaydi axir, Yo'q, ha? suv o'tirmaydi. Ustidan Teyam desa yilmaydi buning. Tegi Parket yilmaydi. Pollara tashamaka dim ko'p odam olib turibdi. Vali tashlasangiz yiladi unda. Bunda yilmaydi. Yana har xil цвет lari bor. Yana. Keyin yana ini bu yumshoqqina darushkachalarimiz ham yine açık joylara döşemeklerinize. Her xil rasvetkasi bor, mana razmerlar ham bor, ikki xil razmer bo'ladi. Xohlasangiz banidan chiqishi ayaqin suvini siyirib o'tmak ham bo'ladi. Teyimini rezinka yilmaydi bu, yapishib qoladi. Salgina suvlar berib döşasangiz suyushmaydon bo'lib qoladi, yapishib. Yana. Kalın ham chiroyli. Hava kattasi 150 ming so'm, yumshoqqina dim. Kichkinasi 80 ming so'm. Bunların her xilisidan bor. Ularning ham har xillari bu. Keyin yana bulardan kelgan salfetkalarimizda yana. Dim ajoyib salfetkalar kelgan, tovarlari dim zo'r. Şu arka dükkanda bu narsadan hamma narsa xudo xohlasa bo'ladi bu yerda. Hava bu do'kon ham kelib bemalol shtuka giradorlar dim ko'p bo'ladi u do'konga qiynaladilar. Doğru. Yo'l ustida shuning uchun yana shu yerda dim o'ng'ayli yerda ochib qo'yibmiz. Zapchast bozordan to'g'rilab chiqsalar ham bo'ladi, darvozasining yoni zapchast bozori. Toza bozor tarafdagi. Shuni birinchi do'kon 17 magazinani deshona. Ertang xudo xohlasa plakat yopishtiramiz, hikoyat optim deb. Yozuvdan ko'rib kelaveradilar. Keyin endi men ayna tonirovkalarimiz ham bedo bor, yo'q emas. Endi sizlarga quyoshdan saqlanish uchun dim ko'p kerak bu. Tonirovkalar bor. Ustarki ham bor, aynaniki ham bor. Metrlisi, metri kichkinasi ham bor, kattasi ham bor. 3 metrdan, 2 metrdan boshlanadi. 2 metr, 3 metr, 5 metr, 10 metrgacha bor. Shulardan kelsangizlar bu yerdan olsangizlar ham bo'ladi. Yana ham do'stlar ekran ostida telefon nomeri qoldiramiz обязательно. Endi avval ko'ri faqat arka bozorda deb aytadilar. Endi toza bozordan ham do'kon bor, endi ko'na bozordan ham do'kon bor. Shu Qazaq bozor Hazoraspa kelgan odam bemalol kelaverasizlar. Bu yerda hammasidan ham shuda optimo va jasazlar korobkalar turibdi bitta hammasidan ikkarilgan. Ko'chadan to'g'ri mashina shuda turadi, stenkadan yuklab ketaverasizlar. Hikoyat opa o'zingizdan bir manzil chiroylab tushuntirib bering bir. Yana tushuntiraman. Yana darvozasi bor, toza nening zapchast bozori, Do'kon. toza bozorga qaragan darvozasini. Shuning yanında yana 17 magazini. Bu yon tarafimiz to'g'ri Yan bo'lsa, tarafimiz O'g'li Ilhom bozori. pechenyaga qarab ketadi. Havo Ha. Ilhom pechenya doniydi hamma Ilhom ona pechenyachi o'ptumchi. Shu tarafga o'tib ketamiz. Bizlar ustlarimiz o'tib ketadilar shu. Ha, bu Yana bu yan taraf stenka darvozasi toza bozorning darvozasini. Ha. Bu yon taraf yana videoda ham aytib o'tdik, toza bozorga girish. Ha, bu yon taraf shu stenka, bag'a stenka deb aytiladi bu yon tarafdan. Endi Havo ko'pchilik bag'a biladi. stenka deyiladi. Bag'a stenka yana bo'lmasam kelaverasizlar, shu yerda yana plakatlar osiladi. 17 do'kon. Xudo xohlasa telefon nomerlar bilan yoziladi. Ya'ni optim bahoda oladi hammasi xudo xohlasa. Kelaverasizlar, barchangizni kutamiz.